Ta'lim zonani qoq markazida joylashgan Afsona Dream Complex turar joy majmuasi sotuvlari rasman ochildi. Ikkita xususiy universitetda ro'parasida joylashgan ushbu turar joy majmuamizdan birinchi qavat hamda podval qismlarida tayyor holatda topshirilgan do'konlar ham sotuvda. 50% dan ortiq sotilgan, qolgan 50% ni xarid qilishingiz mumkin. To'liqligicha pishgan g'ishtda qurilayotgan hamda kommunal tarmoqda umuman muammo bo'lmagan ushbu новостройка mizdan 50 metr kvadratli bir xonalidan tortib 2 xona hamda 120 metr kvadratli 3-4 xonali xonadonlarni ham xarid qilishingiz mumkin. Eng qiziq tomoni, deyarli har bitta xonadon uchun bittadan парковка ajratib qo'yilgan. Qurilish boshlanganiga atigi 7 oy bo'lganiga qaramasdan mustahkam mahsulotlarda ushbu новостройка miz bitmoqda hamda kuz oyini o'rtalariga to'liqligicha kadastr hujjatlari bilan birga topshirish reja qilinmoqda. Mana shu muhtasham новостройка dan xonadon xarid qilmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Shoshiling, sababi rasmiy sotuv ochilmaganiga qaramasdan ancha kvartiralar hozirda sotilib bo'lingan.